Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, obunachilar. Akalar, bugun mana, xudo xohlasa, 1 dekabr ekan. Inshaalloh, xudo xohlasa, yana yangi yilga mos qolibdi. Assortiment yangiliklar yana yangi kelib qoldi. Mesutlardan har xil assortiment yurgan, hozirdan deganlarga ham assortimentlari bor. Tikolarimiz bor, Maxlar bor, har xil Nexia bir so'ragan Nexia bir bor. Assortimentlarimiz bor. Xudo xohlasa, akalar, barterlarimiz bor. Hop, manzillarimiz Andijon viloyati, Andijon shahrida, temir yo'l vokzalining qatorida. Temir yo'l vokzal, buyog'i Fortuna biznes, Imkon finans, yo'lni bu betida Ucell kompaniyasi boshqa ofisi, bu yog'i Pushkin bog'i. Tushunmaganlarga telefon qilib, lokatsiya desalar, tashlab bera olamiz. Lokatsiya desa, tashlab berilaveradi. Telefon raqamlarimiz 94 564 77 07, 95lik 200 02 02 raqamiga aloqaga chiqa olasizlar. Lokatsiya desanglar, lokatsiya tashlab berilaveradi. Barter, misol, Tikoylar bo'lib turib, misol, Nexia olaman, qanaqa mashina bo'lsa ham, Cobaltmi, Nexia 3mi, Gentra kerak bo'lsa, barterlar bor. Olib kelib, aloqaga chiqa olasizlar, barter qilib. Bozordan ko'ra 50 so'm, 100 so'm palataga olyapmiz. Iloji boricha hisob kitobinglar chiqadigan bo'lsa, ma'qul desanglar, shunga qarab kelishib, baraka topib, moshina yoqsa, menga yoqdi, kraskalarni ko'rsatib, motor, ходовой larni ko'rsatib, menga yoqdi desa, keyin hujjat qilamiz. Unga hujjat qilinmaydi, pulinglarga kuymaysizlar. Baraka topgan pulinglarga ham kuymaysizlar. Bizda unaqa ayniga kuygani yo'q. Xudo xohlasa, akalar, kelsanglar, chiroyli qilib bera olamiz. Bismillah. Tikoni ham aytib ketasiz. Ha, Tikoyimiz, ikkita Propanligi. Tiko bor, ha. Akalar, mana 2,5 mingga Nexia ikkimiz. 2009, balon holatlari yaxshi. Assortimentlari bor. Akalar, bunga gen chiqaradi, naqd pulga olsanglar gen chiqaradi. Yo, bankka olaman desanglar, 6 soat qilib turib bank qilamiz. O'zimizga 2700 ga qoladi bu. 200 назад iga ham berib yuboraveramiz qo'lni bo'shatishga. Aloqa chiqarasizlar. Xo'p, 2015imiz 5,5 ming deyapmiz. Kelishtirib bera olaman. Lyuks без konditsioner, 1.6 motor. Mana, akalar. Kimga nima kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Ma'lumoti nima qilinaveradi. Mo 109 yili nechi edi? Abrorchi? O'zingizga sallayapsizmi? Rahmat o'zingizdan. Akalar, yilichi? 2020 avtomat, akalar, 1300 dollar bilan. Oylik to'lovichi? Oylik to'lov 3 million 100 dan. Yo'q a? 3 million 100 dan chiqadi. Ha, 3 million 100 dan chiqqan ekan, akalar. Mana Ma'mur akam o'ziga uchiraverasizlar. 1300 ga 3 million 100 dan oylik to'lovi chiqaradi. 109imiz. Xo'p, Next Lacetti'miz 5600 ga, akalar. Berib yuborilaveradi. Generalnisi ichida naqd pulga bo'lsa. Bank bo'lsa, 6 soat qilib turib 2300 dollar bilan 6 soat qilib turib beraveramiz. Xo'p, 2022 diska balonlari mexanika so'ragan akalarga, kilometri ham ozgina yurgan, akalar, buni. 25 ming yuribdi, akalar. Metan gazlari bilan monitor hamma yo'g'i bor. 25 ming yurgan, akalar. Gazlari bilan 22 mexanika. Xo'p, bu 3 million 600 mingdan 1700 dollar bilan chiqyapti, akalar. Nomilarga 6 sotib bo'lib o'tadi. Bunimiz 2020. Bu ham mexanika. Buni ham Mercedes rullari bor ekan, tayyor. Mana, akalar. Xo'p, buni hisob kitob qilmadik, endi hisob kitob qilib beramiz. 8800 deyapmiz. Auksion nomerlarida 3 ta 6 aloqa chiqarasizlar. 2019 akalar, Cobaltimiz 9000 ga deyapmiz. Kelaverasizlar, kelishtirib berilaveradi. Cobaltimiz. Xo'p, bunimiz 2022, 1,5 ming bilan chiqaradi. 1,5 ming puli boriga qilib berilaveradi. Cobalt. Holati идеальный holatda. Gentramiz 21, 2000 bilan to'g'risi chiqaveradi. Shuni 22 oqi bor, akalar. Bu 4 million 800 dan chiqyapti 21. Hop, 2022, uni ham тонировка lari bor. 1300 dollar bilan, bu 2000 bilan chiqargan, 1300 dollar bilan oqi bor. U ham avtomat коробка, 68 ming yurgan. 5 million 300 mingdan 1300 dollar berasizlar, nomilarga olib sotib olib o'tadi. Bu 2000 bilan o'tar ekan. Bunimiz 2023, birinchi pozitsiya. Buni kecha keldi, buni endi hisob kitob qilamiz. Hali hisob kitob qilib ulgurmadik. Damazimiz 11 ming yurgan. 2024 ga 25, 11 ming kilometr yurdi. 2000 dollar puli boriga 2 million 650 mingdan chiqyapti. Xo'p, Nexia uchimiz mana qiziqqanlarga 2022, avtomat. Mashina o'ta chiroyli, ballonlari ham yangi. Yurish turishi zo'r, тонировка, ruxsatnomalari bor. Mes rul. Mashinamiz, akalar. Mana Malibu bar. Metan gazlari bilan mashinamiz, avtomat коробка 22. 1300 dollar bilan 4 million 110 nomilarga olib sotib olib o'tadi. 1300 berasizlar bizga. Nomilarga 100% olib o'tadi. 22, avtomat. 4 million 100 mingdan 5 yilga bo'ladi, akalar. Xo'p. Maximiz 2008. Bu 6 sotdi bo'ladi, akalar. 2200 ga nomilarga o'tkazib beraveraman. Narx sanaganga. Sotdi emas bu, general. General chiqmayapti bunga. Harakat qilamiz. 6 sotib qilib olaverasizlar, iloji boricha 2200 ga beramiz, akalar. Damas chiroylimi? Damazimiz 2011, 3,5 mingga, akalar. 3,5 mingga 2011 Damas. Hisob kitoblar bo'lsa aytaverasizlar. Qilib berilaveradi. Xo'p, Sparkimiz 2013, Toshkent motor. Xo'p, 1000 1,5 ming orasida pulinglar bo'lsa, nomerlarga bank qilib beraveramiz, xudo xohlasa. 2011. Pozitsiya 1. Toshkent motor. Xo'p, 2005 Nexia birimiz. Buni ham 1000 1,5 ming puli bo'lsa, xudo xohlasa nomerlarga qilib chiqarib beraveramiz. 2005 Sons Rambler. Naqd pulga 2,5 mingga deyapmiz. Bozordan arzonroq qilib beryapmiz iloji boricha. Bu ham 2300 ga 2009 MX, 2300 ga генеральный desanglar генеральный, 6 sot shartnoma desa shartnomasini qilib beraveramiz notariusini. Notariusi bizdan. Qolgan nomer tepasi qadash o'zinglardan, akalar. 2300 ga berilaveradi. Bunimiz 4000 kami bor deyapmiz. 10 14 14 bu. Buni ham 6 sotib qilib olasizlar, akalar. Toshkent nomer. Ba'da yana bitta Tikoyim bor edi. U ham 98 Tikoyimiz, propan gazlari bilan 1,5 ming. Bunisi ham 1,5 ming, 99 bunisi. Mana. Lokatsiya desanglar tashlab berilaveradi lokatsiyalar. Aloqa chiqarasizlar. Лайк, подписка, поделиться qilib tashlaymiz, akalar. Bosinglar gazini.